Salom, men palma yog'iman. Har xil sun'iy saryog'lar tarkibida yashirinaman. Inson tanasiga o'rnashib olib, asta-sekin kasalliklarni chaqiraman. Yangi tana, yangi sarguzasht. Men kelyapman. Bo'linamiz va tanani egallaymiz. Yo'l torayib qolyapti. Men shu yerda qolaman, tomirlarni tiqayman. Havo yetmayapti. Tomirlarim torayib qolyapti. Signal nega sekinlashdi? Kim yo'lga yog' to'kdi? Palma yog'i tomirlarni toraytirib, yurak va miya ishini og'irlashtiradi. Bu zararli yog'larni o'zimiz yolg'iz yenga olmaymiz. Inson sog'lom ovqat tanlasa, bizga yordam bo'ladi. Haqiqiy tabiiy ekologik yog' yeyish kerak. Salom, men tabiiy ekologik Aklu brendi saryog'iman. Ha, biz ikki xil qadoqdamiz, lekin sifatimiz bir xil, tabiiy. Ana endi zararlangan tana kirib, buni to'g'rilash vaqti keldi. Biz Aklu brendi tabiiy yog'lari oshqozon devorlarini yumshatib, qayta tiklanishga yordam beramiz. Bu tanada zararli yog'larga joy yo'q. Men zararli yog'larni yuvib, tanada vitamin singishida yordam beraman. Biz sog'lom va yaxshi ishlashimiz uchun nima yeyishingga e'tiborli bo'l, do'stim. Seni tanloving, seni sog'lig'ing. Aklu esa o'zini qadrlaydiganlar uchun. Biz bilan taoming ham, kayfiyating ham yengil bo'ladi.